Conor McGregor. Sizchi? McGregor. Conor McGregor. Siz kimga ovoz berasiz? Conor McGregor. Siz? Conor McGregor. Conor McGregor. Conor McGregor. McGregor. Conor McGregor. Poirier, Dustin Poirier. Dustin Poirier. Conor. Conor McGregor. Conor. Conor McGregor. Assalomu alaykum qadrli kanalimiz kuzatuvchilari, e'tiboringiz markazida janglar olami bilan bog'liq bir-biridan qiziqarli videolar bilan Sport Plus kanali. Bugungi sondagi roligimiz oldingi videolarimizdan biroz boshqacha bo'ladi. Ya'ni, bugun e'tiboringizga oddiy o'zbekistonlik UFC fanatlaridan olingan intervyuni havola qilamiz. O'zbekistonlik fanatlar UFC 257 da jang qiladigan Conor McGregor va Dustin Poirier jangida kim g'alaba qozonishiga ishonishayotganini ma'lum qilishdi. Marhamat, intervyuni tomosha qiling. Do'stlar, intervyuni boshlashdan oldin agar siz kanalimizda yangi bo'lsangiz, albatta kanalimizga obuna bo'lib qo'ying. Sport Plus oilasi a'zosiga aylangan har bir kishi biz uchun juda ham muhim. Bundan tashqari mana shu videomiz tarqalishi, mehnatlarimiz besamar ketmasligi uchun pastga tushib, bir dona like bosib qo'ygan bo'lsangiz. Bugungi roligimizni boshladik. Assalomu alaykum. Aka, janglarga qiziqasizmi? UFC-ga qiziqasizmi? Yo'q. Qiziqmaysizmi? Qiziqamiz. UFC-ga qiziqasiz. 23 yanvar kuni mana bu jangchilar Conor McGregor va Dustin Poirier o'rtasida jang bo'lib o'tadi. Tanisangiz kerak. Kimga ovoz bergan bo'lardingiz? Sizningcha kim g'alaba qozonadi? McGregor. Conor McGregor. Sizningcha? Conor McGregor. Alaykum. Ketib qolish. UFC-ga qiziqasizmi? Janglarga qiziqmaysizmi? Bo'pti, mayli. Assalomu alaykum yigitlar. Assalomasizlar. UFC-ga qiziqasizlarmi? UFC janglarga kim qiziqmaydi? Tanimaysizlar bularni? Tanimaysizlarmi? Mana shu UFC-da jang qiladi. Xo'p, mana McGregor bilan kim? Dustin Poirier. Dustin Poirier va Conor McGregor o'rtasida 23 yanvar kuni Abu Dabining janglar orolida jang bo'lib o'tadi. 23 yanvar kuni. Xo'p, kim g'alaba qozonadi deb o'ylaysiz? Kimga ovoz berasiz? Conor McGregor. Sizchi? Conor McGregor. Siz kimga ovoz berasiz? Conor McGregor. Siz? Conor McGregor. Conor McGregor. Conor McGregor. Do'stlar, rahmat hammaga kattakon. Do'stlar, bizda deyarli barcha ishtirokchilar Conor McGregorga ovoz berishmoqda. Biz esa intervyuni davom ettiramiz. Assalomu alaykum akalar. UFC-ga qiziqasizmi? UFC-da. Taniysizmi bu jangchilarni? Kim bular? Abi. Conor McGregor va Dustin Poirier. 23 yanvar kuni Conor McGregor va Dustin Poirier o'rtasida jang bo'lib o'tadi. Mana shu jangda kim g'alaba qozonadi deb o'ylaysiz? Kimga ovoz berasiz? Conorga. Conorga. Demak, siz Conor McGregorga ovoz berasiz. Rahmat kattakon. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Janglarga qiziqasizmi? Taniysizmi bu jangchilarni? Conor va Dustin Poirier. 23 yanvar kuni Conor McGregor va Dustin Poirier o'rtasida jang bo'lib o'tadi. Sizningcha bu jangda kim g'alaba qozonadi? Kimga ovoz berasiz? Conorga. Conorga. Rahmat kattakon. Demak, do'stlar, yana bizda Conorga ovoz berishdi. Biz esa yana intervyuni davom ettiramiz. Assalomu alaykum. Akalar, yaxshimisizlar? Qiziqmaysizlar siz UFC-ga? Bo'pti, mayli. Do'stlar, ko'rib turibsiz, ko'pchilik Conor McGregorga ovoz berishmoqda. Albatta, buni tushunish kerak, chunki Conor McGregor tan olish kerak, mega yulduz. Assalomu alaykum akalar, yaxshimisizlar? Akalar, UFC-ga qiziqasizlarmi, janglarga? Xo'p. Taniysizmi kim bular? Kim? Dustin Poirier bilan Poirier. Dustin Poirier va Conor McGregor. 23 yanvar kuni Abu Dabining janglar orolida Conor McGregor va Dustin Poirier o'rtasida jang bo'lib o'tadi. Sizningcha o'sha jangda kim g'alaba qozonadi? Kimga ovoz berasiz? McGregor. Conor McGregor. Poirier, Dustin Poirier. Conor McGregor. Conor McGregor. Rahmat kattakon. Do'stlar, bizda 3 kishi Conor McGregorga, 1 kishi esa Dustin Poirierga ovoz berdi. Xo'p. Qolishni so'raymiz. Assalomu alaykum. Aka, UFC-ga qiziqasizmi? Albatta. Jangchilarni taniysizmi? Kim bular? Justin va Mark Greger va Dustin Poirier, Conor McGregor. 23 yanvar kuni Conor McGregor va Dustin Poirier o'rtasida jang bo'lib o'tadi. Mana shu jangda kim g'alaba qozonadi deb o'ylaysiz? Kimga ovoz berasiz? Conor McGregor. Conor McGregor. Sizningcha Conor McGregor g'alaba qozonadi. Rahmat kattakon. Taniysizmi bu jangchilar kim? Conor McGregor. Conor McGregor. Yonidagi Poirier. Dustin
Dustin Poirier, Conor McGregor va Dustin Poirier. 23 yanvar kuni Abu Dabining janglar orolida Conor McGregor va Dustin Poirier o'rtasida jang bo'lib o'tadi. Mana shu jangda kimga ovoz berasiz? Kim g'alaba qozonadi deb o'ylaysiz? Conor McGregor. Conor McGregor. Conor McGregor. Conor McGregor. Do'stlar, demak bizda 2 kishi ham to'liq Conor McGregorga ovoz berdi. Rahmat kattakon. Assalomu alaykum aka. Yaxshimisiz? Janglarga qiziqasizmi UFC-ga? Qiziqaman. Taniyapsizmi bu jangchilar kim? Conor McGregor. Bunisi Dustin Poirier. Bular 23 yanvar kuni ikkalasi jang qiladi. Kimga ovoz berasiz? Kim g'alaba qozonadi deb o'ylaysiz? McGregor. Conor McGregorga ovoz berasiz. Rahmat kattakon. Salom qizlar. Sizlar UFC-ga qiziqasizlarmi? Janglarga qiziqasizmi? Qiziqmaysizlar? Bo'pti, mayli. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum. Aka, yaxshimisiz? Aka, UFC-ga janglarga qiziqasizmi? Yo'q, uncha qiziqmayman. Qiziqmaysiz-a? Tanimaysiz bu jangchilarni? Taniyman. Kim bular? McGregor bilan Fury-mida. Dustin Poirier. Conor McGregor, Dustin Poirier. 23 yanvar kuni jang qilishadi. Kim g'alaba qozonadi deb o'ylaysiz? Kimga ovoz berasiz? Bilmadim aka. Taxmin qila olmaysiz-a? Yo'q. Mayli. Kattakon rahmat. Berasiz. Conorga? Conor McGregorga ovoz berasiz. Rahmat kattakon. Aka, UFC-ga janglarga qiziqasizmi? Qiziqmaysiz-a? Oha. Mayli. Assalomu alaykum aka, yaxshimisiz? Aka, janglarga, UFC-ga qiziqasizmi? Da, qiziqamiz. Qiziqasiz-a? Taniysiz bu jangchilarni? Da. Kim bular? Rodriguez bilan McGregor. Conor McGregor va Dustin Poirier, Rodriguez bilan. Xo'p, bular 23 yanvar kuni jang qilishadi. Mana shu jangda kim g'alaba qozonadi deb o'ylaysiz? Kimga ovoz berasiz? Endi shubhasiz Conor-da. Nimaga? Aynan Conor. Chunki janglari yaxshi, duranglari yaxshi, yaxshi tashlashadi. Demak, strike-da u kuchli, stoykada. Da. Mayli, xo'p. Rahmat kattakon. Qizlardan so'rab ko'ramizmi? Salom qizlar, janglarga qiziqadiganlar bormi oralarda? Biron kishi qiziqmaydi, tanimaysizlar ham. Bo'pti, mayli. Kim bular? Tanisangiz, keling. Javob bering. McGregor bittasi. Conor McGregor, Dustin Poirier. Bular 23 yanvar kuni jang qilishadi Abu Dabida. Mana shu jangda kimga ovoz berasiz? Kim g'alaba qozonadi deb o'ylaysiz? McGregor bo'lsa kerak. Conor McGregorga ovoz berasiz. Rahmat kattakon. Assalomu alaykum akalar, yaxshimisiz? Akalar, janglarga, UFC-ga qiziqasizlarmi? Qiziqasizmi? Qiziqaman, qiziqaman. Kim, taniyapsizmi bularni? Ha, Conor bilan Dustin Poirier. Bular 23 yanvar kuni jang qilishadi. Ana shu jangda kim g'alaba qozonadi deb o'ylaysiz? Kimga ovoz berasiz? Conorga. Conor McGregorga ovoz berasiz. Conor. Rahmat kattakon. Siz kimga ovoz berasiz? Conorga. Conor McGregor g'alaba qozonadi deb o'ylaysiz. Rahmat kattakon.